Farzandingizni kelajagi sizni qo'lingizda. Buni bilasizmi? Hozirgi ko'p yoshlarimiz telefon o'ynab yoki boshqa bir ishlarni qilib, vaqtlarini behuda sarflaydi. Farzandingizni kelajagi bo'sh vaqtini unumli o'tirish uchun English Pro o'quv markaziga keldik. Qisqacha tanishtirib o'taman, videoni oxiriga tomosha qiling. O'quv kurslarimizda yosh bolalar, ya'ni maktab o'quvchilarini hamda abituriyentlarimizni qabul qiladilar. Qo'shimchasina IELTS, CEFR kurslari bor. Bu yer o'quv markazimizni kiraverish yeri. Bu yerda o'quvchilarimiz darsdan oldin yoki darsdan keyin bemalol o'tirib shug'ullanadi. Hozir birinchi va uchinchi xonalarda dars ketib turibdi, darsni bo'lib bo'lmaydi. Darslarimiz sifatli va a'lo darajada o'tishi uchun ko'p o'quvchi emas, atigi 10-11 o'quvchidan dars mashg'ulotlari o'tadi. Manzilina keladigan bo'lsak, Xonqohi Boboyev Prezident maktabi. Asosiysi, yosh bolalarimiz o'tib qaytishi uchun пешеходный svetofor bor. Magnit to'yxonani 3-etajida o'quv markazimiz joylashgan.